Assalomu alaykum qadrli tele tomoshabinlar. Islom sivilizatsiyasi markazi shonli tarixdan buyuk kelajak sari deb nomlangan ko'rsatuvimiz davom etadi. Ko'rsatuvimizning bugungi sonida xattotlik san'ati va unga ko'rsatilayotgan bugungi e'tibor haqida suhbatlashamiz. Studiyamizga bir guruh olimlarimizni, soha mutaxassislar, xattotlarimizni taklif etganmiz. Assalomu alaykum, studiyamizga xush kelibsiz. Yozuv bu tarixni bugun bilan bog'lovchi ko'prik desak hech ham domda mulvolaga bo'lmaydi. Xattotlik san'ati tarixi haqida gap ketar ekan, birinchi bizni qiziqtirgan masala xattotlik san'ati tarixi o'zi qayerga borib taqaladi? Domda dastavval mana shu haqida to'xtalib o'tsangiz. Marhamat. Bashariyat tarixida yozuv fikr eltish ilg'or vositasi hisoblanadi. Muqaddas zaminimiz Markaziy Osiyo dunyo chorrahasini, mag'rib va mashriq chorrahasi markazida bo'lganligi uchun ko'hna tarixdan ma'lumki, qaysi vosita bilan xalq fikr almashgan bo'lsa, barchasini ko'rib chiqqan ajdodlarimiz. Undan samarali foydalanganligini topilma ashyolarda ko'ryapmiz. Qadimiy Urxun yozuvidagi bitiklar, Sug'di yozuvidagi bitiklar, eramizdan ilgarigi zamondagi mix yozuvlari, İslam talimatı, şarafatı tüfeyli büyük ajdatlarımız barça icadi sayı hareketlerini Kur'an yazığı da bittiler. Bugün günde bütün dünya hazinelerini salabat bulan doldurup durgen kul yazmalarda hamması büyük ajdatlarımızı köz nuru, dil kurudun hatta ay şöylelerde bitilgen bitiklerden ibaret. Ajdatlarımızı, mihnetleri bilen kitaba san'ati fan darajasiga ko'tarilgan. Fannul xattul arabiy deb e'tirof qilinadi butun jahonda. Lekin muqaddas zaminimizda taraqqiyot cho'qqisiga chiqishlik davrlari bir necha marta takrorlanyapti. Abbosiylar zamonasida birinchi taraqqiyot cho'qqisiga erishildi. Sahob qiron bobomiz zamonasida ikkinchi davr. Mana bu taraqqiyot cho'qqisiga chiqishligini asosiy foydavori yozuv hisoblanadi. Donishmand bobolarimiz aytib ketgan, bitib qo'ymasa edi dono qalami, qorong'i qolar edi moziy olami. Asrlar davomidagi ijtimoiy, maishiy, siyosiy, madaniy, ma'rifiy holatlarimiz hammasi bugungi kungacha yozuvi sharofat tufayli yetib keldi. Bugungi kunda ajdodlarimizdan bizgacha yetib kelgan ma'naviy merosni o'rganish borasida ilmiy muassasalar, ta'lim sohasi va boshqa barcha sohalar qatorida ayniqsa yurtboshimizning shaxsiy tashabbuslari bilan shu kitobat san'atini fan darajasiga erishtirgan ajdodlarimizning merosini mana shu Islom sivilizatsiya markazida namoyon etishlik ishlari yo'lga qo'yilgan. Xalqimizda hikmatli ibora bor. Oqqan daryo oqadi degandek. Suronli zamonlarda qanchadan qancha to'siqlar qo'yilgan bo'lsa-da, bugungi kunda xulosa qilib aytganda qaynar buloq ko'z ochdi deb ta'rif bersa ham bo'ladi. Nomda rahmat. Yoshlarimizda hozir xattotlik san'ati bo'yicha shug'ullanib, mana hozir mashg'ul bo'lib turyapti. Bularga ham hozir ko'rsatuvimiz davomida alohida bir suhbatlarni eshitamiz. Endi Islom aka, xattotlik san'atining alohida bir o'rni bor. Sivilizatsiyalar rivojida o'z davridagi ilmni kelajak avlodga yetkazishda bu bevosita xattotlarimizning o'rni bor. Demoqchimanki, sizning nazaringizda ilm fan rivojida xattotlik san'atining o'rni sizningcha qay darajada bo'lgan? Marhamat, domla. Xattotlikning hissasi bilan barcha ilmlar rivojlandi. Ma'naviyatimiz, madaniyatimiz shu xattotlik asosida, xattotlik bilan yetib keldi bizlarga bobolarimizdan. Shuning uchun bu xattotlik san'ati me'morchilik yodgorliklarida ham, ganchkorlik, o'ymakorlik, hatto zargarlik buyumlari hamma sohalarga xattotlik shu kirib bordi. Xattotlik qadimda ham qadrlangan, hozirgi kunda ham mana prezidentimiz tomonidan qadrlanmoqda. O'sha maktablar yaratilsin deyilayotganligi bu xattotlikka imkon bo'ldi deb o'ylayman. Tasavvur qiling, o'sha buyuklarimiz bitta asar o'zlari yozgan. Uni endi ko'paytirish kerak bo'lganki, Islom aka. Shunday. Shu ma'noda aytganda, demak, ilm fanning rivojida kelgusi avlodga yetkazishda bu xattotlarning o'rni nihoyat favqulodda muhim bo'lgan ekanda, to'g'rimi? Xattotlarning o'rni endi qadimda ham juda muhim bo'lgan.
öz kitaplarda yazadı Amir Temur Hazretleri. Kaysi mamlakatga borgan bo'lsam, hunar ahlini, xattot, ilm ahliga men imkoniyat yaratib berdim. Xolasa Samarqandga kelib ijod qilsa, men har qanday imkoniyatni yaratib beraman degan taklif berganman deganlar. Shunda Erondan, Hirotlardan xattotlar kelib Samarqandda ijod qilgan. Nasxi Samarqandiy xatini, nastalik xatini o'sha yuksak cho'qqiga go'zallik qonun qoidalariga muvofiq bo'lishligiga sabab bo'lgan. Prezidentimiz bekorga aytmayapti. Xattotlik san'atini rivojlantirishimiz kerak. Ajdodlarimizning mana men qo'limda turibdi, qanchadan qancha bir buyuk, mutabar, muqaddas qo'lyozmalari yotibdi. Buni o'rganish kerak. Qachon o'rganamiz? Xatni tanisak, ha, qo'lyozmalarni o'qiy olsak, xattotlik san'atidan xabardor bo'lsak, keyin biz o'zligimizni anglaymiz. Qachon o'zlik anglanadi? Tarixni bilsak. Studiyamizda mutaxassislarimiz, yoshlarimiz turibdi. Men hozir bularga ham so'z beraman. Biz endi adabiyotshunoslik nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak, mana xattotlik san'ati orqali butun adabiyotlar hozirgacha, masalan, o'sha forsiy, arabiy tillarda, turkiy tillarimizda saqlanib keladi. Mana manbalarga murojaat etadigan bo'lsak, masalan, Boburnomada yozadi. Sultan Husayn Bayqaro davrining, ya'ni Hirot adabiy muhitining fozil va fuzalolari orasida xushnavislardan agarchi xeyli bor erdi, vali borining saromadi nasx taliqda Sultan Ali Mashhadiy erdi. Mirzo uchun, Ali Sherbek uchun qalin kitobotlar qildi. Har kunda 30 bayt Mirzo uchun va 20 bayt Ali Sherbek uchun bitir erdi. Demak, bundan ma'lum bo'ladiki, shu Sultan Ali Mashhadiy xattot har kuni Sultan Husayn Bayqaro uchun 30 bayt va Alisher Navoiy uchun esa 20 bayt shu xattotlik san'ati bilan bitib bergan. Adabiyotni hozirgacha yetib kelishda xattotlik bu juda muhim ahamiyatga ega. Alloh taoloning va'dasi bor. Astag'fir billah. Innalloha la yudi'u ajral muhsinin. Qur'oni Karimda necha joyda takrorlangan. Chin samimiyat, ixlos bilan qilgan sa'y harakatni Alloh taolo asla zaya qilmagay degan ma'no. Shuning uchun buyuk ajdodlarimiz sharofat tufayli ko'pchilikka ma'lum turli xil zamonlar, suronlar, qatag'onlar bo'lishiga qaramasdan Alloh taoloning himoyasi bilan bugungi kungacha ustoz shogird an'anasi bilan bu kitobat san'ati fan darajasiga erishilgan ajdodlarimizning maqomi bugungi kungacha o'chib qolgan emas demoqchiman. Masalan, mana shogirdlarimiz Islom Muhammad G'afurjon Haqberdi va Fayoziy va boshqa qanchadan qancha shogirdlar hozirgi kunda xorijiy mutaxassislar bilan bellashish darajasiga erishishgan. Mustafa Tarablusi degan zotni bir risolasida ma'lumot berilgan. Qadimda karvon yo'llarida tog'larning betidagi qoya toshlarga bitik yozilgan. Falon joyda aytaylik qo'narg'a bor, falon joyga yursangiz quduq bor, suv bor, u bu ma'lumotlar. Qonun bor ekan, otni yoli degan qil bor. O'sha bitik toshlarga bitilgan yozuv 24 ta otni qili bilan kattaligida yozilsin, karvon boshi bunday uzoqdan turib karvonda ketayotganda o'qisin degan. Endi bu xatni rivojlantirishga katta hissa qo'shgan buyuk ajdodlarimiz xatlarni turiga bir zamonlarda nom qo'yish boshlandi. Masalan, oliy maqom insonlarga, shohlarga bir fikrni yetkazishlik uchun harflarda shakli ko'zni quvontirib, dilni xushnud etish darajasida ishlov berilgan xat turiga devoniy deyiladi. Mana Qur'on nasx degan, nasx degan so'zni ma'nosi fikrni qog'ozga tushirishda nasaha fulon fikrahu deyiladi. Keyin sulus degan qadimiy mushaf sulus xatida ruqo, rayhoniy, masalan majoziy, muhaqqaq va boshqa bugungi kungacha mana shogirdlarimizdan katta umidimiz, katta ayniqsa yoshlarimizdan, ajdodlarimizdan bizgacha yetib kelgan xat turlari hozir 100 dan oshib ketdi adadi. Undan tashqari Bahouddin Naqshband bobomizning maktabini kashf qildik. Bahouddin Naqshband bobomiz shu Qur'on yozuvlarini naqshga aylantirib yuborgan ekan. Buni tarixi Alisher Navoiy bobomiz aytadi. Hazrati Bahouddin deydi,
o'z zamonasida atlas, adras, kimxo matolarga naqsh bog'lash borasida benazir mahorat sohibi edilar degan. Xonzodalarga mos bu mato desa xon deb yozib berganda, hozir atlaslarni arxivlarga qarasiz, Buxoro arxivida xon degan yozuvlar turibdi. Xon atlas, xonzodalar kiygan. Joy namozlariga Ka'ba, Ka'ba deb yozilgan. Bel bog'larda vafo, vafo degan so'z yozilgan. Boysunqur Mirzoning qo'l yozmasini Tehronda ko'rib keldim. Qur'on yozilgan sahifasi masalan unaqasi 170 sahifalar shunday katta. Temuriylarda shohzodalarda hammasi xattot bo'lgan desak mubolag'a bo'lmaydi. Eng qizig'i bu asarlar ushadiz qo'l yozma bitta xattotni ishi emas bu. Birinchi qog'oz tayyorlovchining mehnati. Mistarchi deyiladi. Muzahib deyiladi. Undan tashqari matnga mos qilib mistarchi shoshiyam belgilab bergandan keyin joy tashlangan. İllüstrasiya deymiz-ku hozirgi vaqtda. Masalan Merojnoma asarlari Alisher Navoiy davridagi 200-300 ta illüstrasiya berilgan. Endi hozir men auditoriyamizga qarab bugungi ko'rsatuvimizda shunday bir mamnun bo'layapmanki, Habib aka bugun bu san'atni nafaqat sizdek bir 50 yildan buyon umrini mana shu san'atga bag'ishlab etgan olimlarimizdan bir munosib avlodlar ham shakllanayapti bugun desak hech ham mubolag'a bo'lmaydi. Hozir bularga yuzlanaman. Qaysi yildan buyon shu xattotlik san'ati bilan shug'ullanib kelasiz va bugungacha bu borada nimalarga erishdingiz? Men 2009-yildan beri xattotlik san'ati bilan shug'ullanib kelyapman. Mening ustozim Islom Muhammad shu vaqt mobaynigacha to'rt xil xat turini o'rgatdilar. Bular Nasx-i Buxoriy, Riqo, Nasx, Nastal xatlari. Xatlarning bir-biridan farqi shunaqaki, masalan deylik, alif harfini olsak, Nasx-i Buxoriyda 5 nuqta bo'lsa, Nastal xatida 3.5-4 nuqta. Boshqa xatlarda ham xuddi shunaqa 1 nuqta, 2 nuqta farq qiladi. Mana bugun endi yoshlarimiz ko'proq zamonaviy ilm fanlarga qiziqadi-da. Ko'proq texnologiyalarga yoki bo'lmasa boshqa bir tillarni o'rganishga qiziqadi-da. Siz nega aynan shu xattotlik san'atini tanladingiz? Maqsad nima edi? Men o'zi rassomchilikka qiziqardim. Shu orada xattotlikka qiziqish uyg'onib, maktabdan tashqari vaqtlarda ustozlarga borib turaman. Yutuk xattot bo'lib mana ustozlar singari qanday yo'ldan borish kerak? Ko'proq mashq va sabr talab etadi. Va shuning orqasidan katta-katta marralarga erishsa bo'ladi. Maqsadlarimiz mana shu Islom sivilizatsiyasi markaziga o'xshagan bir binolarni naqshin yozuvlarini qilish, nodir asarlarni ko'chirish ham niyat bor. Hozir mana ko'ryapmiz-da, boyadan buyon ko'rsatuvimiz mobaynida nimalardir yozib o'tiribsiz, marhamat o'qib bering qaniq. Nimalarni yozyapsiz bu? Islom sivilizatsiyasi shon markazi shonli tarixi buyuk kelajak sari. Buni ustoz yozdi-da. Endi buni siz ustozligidan bir namuna qilib buni siz yozyapsiz, to'g'rimi? Ha. Juda ham yaxshi. Turli xatlarni o'qiy oladigan mutaxassislarimiz shakllanyapti. A qo'l yozma bor, bu yagona nusxa deylik. A buni endi hozirgi zamonaviy til bilan aytganda faksimal nusxa. Faksimaldan tashqari mana xattotlarimiz buni ko'chiryapti. Demak, bu ko'chirgan nusxalar yana asrlar nariyog'iga borib taqaladi. Marhamat, sizning fikrlaringizni ham qilamiz. O'sha xattotlik hozirgi kunda xattotlikka juda ham qiziqish paydo bo'lgan bir davr. Sayyohlar ham xattotni yozib o'tirganiga juda ham bir qiziqish bilan havas bilan qaraydi-da. Endi xattotlik xattotga bir zavq beradi. Mana hozirgi kunda dunyo olimlari isbotlayaptiki, bu xattotlik san'ati sog'likka ham foydasi borligini. Kompyuterda ham qilish mumkin o'sha yozuvlarni, lekin ruhiyatga qo'lda bajarishlik bilan dunyo qarashi, fikrlash qobiliyatlari kengayishligini olimlar hozirgi kunda tasdiqlayapti. Xattotlik san'ati musulmonlar hayotida o'zgacha o'rin egallaydi. Nafaqat musulmonlar, balki boshqa din vakillarini ham o'zining jozibadorligi, nafisligi, go'zalligi bilan befarq qoldirmaydi.
Xattotlik san'ati aynan 9-10 asrlarda aynan bizning o'lkada o'ta rivojlanib san'at darajasiga yetib kelgan. Shuningdek, Amir Temur bobomizning nabiralari Boysung'ur Mirzo ham juda mashhur xattotlardan biri bo'lgan. Hattoki muhaqqaq xatti turida Qur'on Karim ko'chirgan. Islom xalqaro akademiyasi rahbariyati tashabbusi bilan hozirda xattotlik darslari o'tkazilyapti. Talabalar juda ham qiziqishi katta. Akademiyamizda bir manbashunos opamiz bor. Ulardan so'rasam aytdilarki, bu bizning genetikamizda bor narsa, shuning uchun ham bu yoshlarda qiziqish yuqori. Bitta savol tug'iladi-da, nima uchun asarlarni xattotlar ko'chirgan? Muallifning xati o'zi uchun, o'zi o'qiy olishi mumkin yoki o'sha xonadonidagilar o'qiy olishi mumkin, lekin xattotning yozgan narsasini har bir savodi bor odam o'qiy oladi. Shuning uchun xattotga olib kelingan. Xattot har bir o'sha harflarini maromiga yetkizib, qonun qoidasida yozganligi uchun. Xattotlar eng baxtli insonlar bo'lgan desam adashmayman. Nimaga? Tarixda ham iqtisodiy ta'minotini podshoh o'zini zimmasiga olgan. Va xonalarini ta'riflab shunday deydi: saroydagi eng yorug' xona ularga berilgan edi va ularning orqa eshigidan chiqqanda o'sha gullar ekilgan bog', ya'ni gullarning ifori kirib turardi deydi. Ikkinchisi nimaga desa, xattotlar hattoinki shohlar, podshohlar o'qimagan asardan birinchi boxabar bo'lgan. Muallif muallifdan keyin xattot. Shuning uchun qalam bilan shug'ullanish, bu qalam tilidan aytilgan bayt bor: qalam gufto ki man shohi jahonam, qalam kashro ba maqsud merosonam. Ya'ni qalam derki, men jahon sultonidurman, qalam kashni maqsudiga yetkazurman dedi. Endi hozirdachi, hozirda qanday xattotlar baxtli deyilsa, o'sha bobolarimiz qoldirib ketgan asarlarni o'qiy olganidan baxtli. Maqsumi Jimi degan ustozimiz. O'sha kishini ta'kidlagan bir so'zni aytmoqchiman. U tabarruk zot aytardiki, xattot shunday bo'lish kerakki, hamma sohadagi ilmi ma'rifatdan xabardor bo'lsin. Ya'ni mutolaasi chiqsin. Arab tilini yaxshi bilish kerak, grammatikasini. Alisher Navoiy hazratlari aytadi, Sulton Ali Mashhadiga nega ilk devonni ko'chirishga berdim deganda, imlosi shuncha to'g'riki, ba'zi bir iboralarimni imlosini to'g'ri yozib ketadi degan. Xattot qalam bo'lib qolmanglar degan. Birov aytsa yozib, o'zicha hech narsa yozolmaydigan bo'lmanglar. Buyuk xattotlarimiz o'tgan, maktablar yaratilgan, Muqimi hazratlari Qo'qonlik xattotlar, Ahmad Donishlar masalan, Buxorolik, Toshkentda o'zida Shohmurod kotib, hali zurriyotlari xattotlar bor. Abdulla aka, boya bir yaxshi fikrda aytib o'tdingiz, xattotlik san'ati tufayli ilm-fan rivojlangan dedingiz. Mana hozir studiyamizda bir qancha yozuvlar turibdi, endi bevosita shuni o'zingiz turib bir sharhini bersangiz. Muhtaram yurtboshimiz, Islom sivilizatsiya markazini birinchi bosh kirish peshtoq darvozasida Ulug'bek madrasasidan andoza olinglar degan. Shuning uchun mana shu kirish peshtoqidagi yozuvlarda mana shu oyat yozildi. Xuddi Ulug'bek madrasasida qo'llangan xat uslubiga moslashtirdi. Bu yerda Qur'oni Karimdan oyat yozilgan. Astagfirullah. Yarfa'ullohu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Ya'ni ilm ahlilarini ko'kka ko'tarishga Alloh kafil degan oyat yozib qo'yilgan. Shu ajdodlarimiz, buyuk zotlarning sharofati bilan mana shu ma'naviyatimiz bugungi kundagi butun olam ahlini tahsin ta'zimiga sazovor bo'lyaptimi? Shuning uchun yurtboshimiz tashabbusi bilan bu yer bir nafaqat tarixni ko'radigan, butun olamga ilmi ma'rifatni yoygan islom ta'limotini namoyon etilsin. Qaysi tomondan qaysi inson kelishligisi bilan bu yerdagi ilmi hikmatlardan bahraman bo'lib, buyuk ajdodlarimizning mehnatini ko'rib, ta'zim bajo qilib chiqib ketsin degan gaplari bor. Shuning uchun har bir u yerdagi naqshinigor va peshtoqlari kitoba deyiladi. Mana qarang, ulul himmati minal iymon. Oliy himmatlilik faqat iymon sohibidan namoyon bo'lishi mumkin degan bu qanday gap? Qarang. Ha? Oliy janoblik. Yo bo'lmasam al ilmu kanzun la yufna. Ulug'bek madrasasini kreditkin darvozasini o'ng yelkasida yozib qo'yilgan. Mana al ilmu kanzun la yufna degani, ilm shunday bir xazinaki
bitmez tükenmez hazine degen. Şunun için tagida hozir zamonaviy asbob uskunalar bilan kelganlar barmog'ini tegizsa 7-8 xil tilda xohlagan tilida shuni tarjimasini ham rejaga kiritilgan. Biz hali xazinalar ma'naviy meroslarimiz ko'p, hali informatika qancha taraqqi etgan bilan informatika bu robot. O'rgatgan narsani qiladi. Lekin xattotning ishini qila olmasligi hamma amin, hozir iqror bo'lishdi. Masalan, xattotni yozganida yoza olmaydi. Mana nasxi Buxoriyda yozilgan Qur'on. Bizlarda nastali xatini aytib o'tdilar. Sohib Qur'on Amir Temur zamonasida Hirotdan Mirali Hiravi, Sultan Ali Mashhadi, Mirali Tabrizi hammalari kelib turib, Sohib Qur'on zamonasida inshootlarni bezagi Bibi xonim va go'rimirlarni ular yozgan. Shu qo'lyozmalarga e'tibor bilan qaraydigan bo'lsangiz, bu qo'lyozmalarda kotiblarimiz alohida ranglardan ham foydalangan. Bir xil rangdan yozmaganda foydalanmagan. Ranglarga ham e'tibor berganda, mana hozir men bu yerda ham hozir namuna qo'ygansiz, yashilda yozilgan, qizilda yozilgan, qora siyohdan foydalangan. Bularda qanday bir ramziy ma'noliklar bor? Endi mutaxassislar Ibrohim aka aytganlaridek, masalan, qizil rangda mana oddiy Qur'onda sura boshlari qizil rangda berilgan. Tushunarli, matn endi ommabop bo'lganligi uchun qora siyohda berilgan yoki jigar siyohida berilgan. Ayniqsa kofe rangidagi bu ko'zga juda mos. Qog'ozning sariqligi ham novatrang qog'oz bizlarda mashhur. Dunyodagi qog'ozlar hammasi oq bo'lsa, ko'zning nurini susaytirar ekan. Shuning uchun bugungacha saqlanib kelishligi buyuk ajdodlarimizning mahorati tufayli. Endi buni ko'z qorachiqday asrash bilan birgalikda yurtboshimiz shunga munosib ishni ko'rsatinglar menga deyapti. Bu siyohdan mana. Bu siyoh qo'yishib mana. Mana qopqog'i bor. Bekitib qo'yiladi, yo bo'lmasa ochiladi. Bunda qisqa nega to'kilmagan sababi ipak tolalari bilan to'ldirib siyoh qo'yiladi. Shuning uchun siyoh to'kilmaydi, to'kilmaydi. Amir Temur Sohib Qur'on buvamiz vaqtida filmaster muomalada bo'lganligi isbot bor mana. Hali qalamdonni yonida qo'yiladi-da, yo bo'lmasa qo'lda ushlab olib turmanday, ushlab olib turib, mana shunday qilib yoziladi. Mana buni kilik deyiladi. O'zimizda xom ashyo, serob, qamish bu. Shu qamish bilan butun dunyoni xazinasini to'ldirib yuborgan ajdodlarimiz, Xudo rahmat qilsin. Eng qizig'i Sohib Qur'on buvamizning huzuriga kelgan klaviyxo hayratda qoldim. Sohib Qur'onning hozirgi kotiblari siyohdanga botirmasdan yozayotibdi. Ustani ko'nglini yangidan kirib, yoqasidan chiqib, buni sirni bilib oldim deb yozgan o'z xotirasida. Mana shu qamish ichiga ipak tolalarini to'ldirib siyoh quyishar ekanda, bu ham saqich bilan bekitib qo'yib, bemalol yozishaverar ekan shaxtonga botirmasdan. Bu ham bizning ma'naviyat qadriyatlarimiz naqadar buyuk ekanligini isbot demoqchi. Mana. Mana buning ichida siyoh o'sha ipak bilan solingan qalamdon yonida. Bu mana qalamdon. Bu qalami turgan. Bu endi o'sha har xattotda endi belbog'i bo'lganligi uchun belbog'ga qistirib qo'ygan. Bu har qanday holatda ham to'kilmaydi. Ichida siyohi bor. Mana bu qalami ham ichida doim o'sha ish quroli bilan birga yurgan xattotlari. Ham bu yana bir vazifa yozayotgan qog'ozini bu og'irligi bilan bosib ham turadi. Sirg'anib ketmasligi uchun. Qarang. Bu og'irligi misdan tayyorlangan. O'sha paytdagi innovatsion yondashuv desak bo'ladi. U qadim mana shu o'rta asrlarda tayyorlangan asboblar. Siyohdon. Mana bu ham bunday siyohdonlar har xil ranglar uchun. Hali rasmlarda nimalarda ko'ramiz. Pat bilan siyohdonni qo'yib qo'yishadi. Bizning bobolarimiz patda yozmagan hech qachon. Bizning bobolarimiz qamish o'zimizda o'sgan qamishlardan bilan yozishgan. Har qanday hajmda yozish kerak bo'lsa, mana yog'ochlardan ham tayyorlab hajmiga qarab yoziladi. Mana unday qalamlar mana. Bu nimalari kesilgan, tilinganligi uchun siyohni bemalol ushlab turadi. 1 metrlik alifni yozsangiz ham tugab qolmaydi. Yetadi. Ayniqsa kitobat san'atiga ishlatiladigan asbob uskunalar, masalan qamish qalamlar tayyorlash bo'yicha alohida risolalar bor. Hatto siyoh tayyorlash bo'yicha risolalar bor. Hozirgi kunda
tuşlardan, siyahlardan faydalanamız. Şu idişke salıp koysayız, brek günde ya katıp kaladı ya aynıp kaladı. Aynıp kaladı. Hidlenip gitti. Hidlenip kaladı. Şu kadimgi siyahlar buna kadar bulmayan, aynımayan. Bizi ustazımız novat yapıp giderdi. Novat'tan kıyın, asalden 3-4 tamçı tamızdırıp, ana yendi yazıp kur dedi. Yazsam yeltilleydi de harfler. Şunun için ecdatlarımız cüde farasatlı bulgan. Çünkü kitaplar var. Kitab-ı dirasa fi ilmi farasa. Şu bulgan atrafta özünü hamması hazır gitildi etken logogramma. Bunu farasat ilmi bilen kadirge yetiş gerek ve kub nersan ilgaş gerek. Ecdatlarımız cüde ahli farasat bulganlar. Şimdi şu ötmüşünü bugün bilen bağlap duruşu hattatlık sanatı bir okulduzda. Bir-biriga bog'lovchi, agar xattotlarimiz, sarkotiplarimiz bo'lmagan deydi, bizning manbalar shu kungacha yetib kelmasdi. To'g'rimi? Marhamat, sizning fikrlaringiz. Hozirda muhtaram prezidentimiz tomonidan ziyorat turizmiga ham katta e'tibor qaratilmoqda. Umuman olganda, ziyorat turizmida bu xattotlik san'ati juda ham muhim ahamiyat kasb etadi. Yurtimizdagi tarixiy obidalar, madrasa-yu masjidlar, maqbaralarga e'tibor qaratsak, shu peshtoqlarida xonaqo poydevorlarda bitiklar, arabiy yozuvidagi shu san'at darajasidagi yozilgan xattotlik yozuvlarni, bitiklarni ko'rsak bo'ladi va bu dunyo sayohatchilarini jalb qiladi. Buxoroy sharifda Chor Minorda Hazrati Abdurrahmon Jomiy tomonidan yozilgan mo'jaz she'rlar bor. Ya'niki shariflik maqomi Allohning izni bilan Buxoroga nasib etdi oxirgi marta degan Chor Minor binosidagi bu bitikni fransuz sayyohlardan biri bu Chor Minor o'zi bir mo'jiza. Undagi husnixat, ya'ni bu xattotlik namunasi mo'jiza ichidagi bir mo'jiza deb fikr bildirishgan. Inshoot to'g'risida kelsak, u yerda ilmi ma'rifat oladigan bir o'choq hisoblanadi. Onun içine kirgende ilim aladı. Lekin içine kirmesinden durup şu inşaatı taşkı korunuşunu, bezegini özde kança ilim var. Mesela Uluğbek Madrasası'nı kança bir yüzü neçte hücre bulsa, hücrelerde üstüge ilmi marifatka çarlavçı hikmetler yazıp koyuldu. İmam Al-Bukhari mecmuası'na bağırsız, yerde yazılgın hatta eşitteki uymakarlıkları, peştahtaki yazıları hamması şu sahaga bağışlangan o'tmishdagi ajdodlarning qadriyati. Mesela masjidlarda ibodatga chorlovchi iboralar Bibi xonimda bir chaqirim joydan ko'rsangiz bo'ladi. Ajjilu bis salati qabla al fawti va ajjilu bit tawbati qabla al mawti. Yo'q bo'lmasa ad-dunya sa'atun faj'aluha ta'atan. Bu dunyo bir lahzalik umringdi, haq uchun bo'lsin, sening to'ating sening degan hadis shariflar. Bu masjid Gurmir maqbarasi Hoca Abdi Berun, Hoca Abdi Darun makbaralarını uzaktan uzaktaki Kaşınkar yazılığı kararsız duayı tilavatlar ve başkalar. Asosan Uzbekistan'da binalar üçge bulunadı da. Masjidler, madrasalar ve makbaralar. Ularga yazılgan peştakıdaki yazılar doğru kegen yazılı yazılmagan uyerge. Misal üçün madrasalarda ilimge çarlıvçı ayetler, hadisler, hikmetli sözler bitilgan, yozilgan peshtoqlarga e'tibor bersak. Masjidlarda esa ibodatga chorlovchi oyatlar, hadislar yozilgan. Maqbaralarda esa rahmat oyatlari yoki o'sha yerda yotgan ulug' zotning maqtovlari peshtoqlarga bitilgan. Bundan bilib olsa bo'ladiki, bizning binolarimiz har biri bir-biriga o'xshab ketadi. Uni peshtoqiga bir nazar tashlab o'qishlik bilan uni madrasa yoki masjid yoki maqbara ekanligini ajratib olsa bo'ladi. Bobolarimiz shuni ham ahamiyatga olganliklarini ko'rishimiz mumkin. Sirojiddin Ahmad bilan suhbatlashib qolganimda so'radimki, nima uchun peshtoqlarga mana shunday oyatlar va nimalar yoziladi deganda, ular shunday javob bergandi. Bilasizki, bu oyat karimalar ilohiy kalomlar Xudoning hifzi himoyasida. Shu ma'noda ota bobolarimiz bu inshootlarimiz ham Xudoning hifzi himoyasida bo'lsin. Amir Temur ham aytgan, bizni qudratimizni bilmoqchi bo'lsang, biz qurdirgan binolarga boqing deganday. Ana shu binolari davomiy umr boqiy bo'lishini ham istagan maqsadda oyatlar bilan bezash. Ayni shundan urf bo'lganligini shu Sirojiddin Ahmad tomonidan aytgan edi. Bu yurt shunaqa buyuk ajdodlarni yetishtirgan bir yurt.
O'zbekiston büyük allomalar yurti deb bekorga aytilmaydi ve en bizni quvontiradigan tomoni bugün ham ularning munosib izdoshlari bor. Bugungi ko'rsatuvimizdagi ishtirokingiz va bildirgan fikr mulohazalaringiz uchun sizlarga katta rahmat. Kelgusida mana shu soha rivojidagi ishlaringizda kattadan katta muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Islom sivilizatsiyasi shonli tarixdan büyük kelajak sari deb nomlangan ko'rsatuvimizda hali sizlar bilan ko'p suhbatlar, fikr mulohazalar almashamiz degan umiddamiz. Qadrli teletomoshabinlar, shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz. Dasturlarimizni kuzatib boring, tariximizga befarq bo'lmang. Xayr, salomat bo'ling.